savob uchun rivoyat. Hozir ismini xotirlay olmaydiganim Usmonli amaldorlardan bir zot Istanbulning Anadolu atrofida Aranqoy tarafida Jami Sharif qurdirayotganligi uchun har kuni oqshomda saroydan chiqib qurilish qanday borayotganini nazorat qilgani borardi. Bir oqshom har safardagidek qurilishni nazorat qilgani keldi. Qarasa, ohak so'ndirilayotgan chuqurga tushib ketgan chumoli qaytib chiqa olmayapti. Ulzod hassasini uzatib chumolini chiqardi-da saroyga qaytib ketdi. Shu kechasi Ulzod tush ko'rdi. Tushida bu so'zlarni eshitdi. Bugun chumoliga qilgan rahmdilliging uchun gunohlaringni af etdim. Jannatimga kirishga haqli bo'lding, dedi.